Assalomu alaykum. Hammanaga yoppasiga qanday sizlar yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? O'ynanib ketaydi o'zim bor ko'zlarim. Kommentariya like bang'illatyapsizlar. Rahmat sizlarga hammangizlarga. Hammaning kommentariyalarini o'qiyapman. Menda maslahatli bir gap bor-da. Bir yosh bola aytibdi-ki, yosh bola ham emas, menda kichik kichkina ekan. Opa, sizga uylanaman deyapti. Endi shu qanday bo'ladi to'y deyapti-da. Men aytibman-ki, hey bola dedim. Sen menden küçük kichkinaman deb xavotirmagin dedim. Qadimda dedim, seni joshingdan kichkinaga tegiyotgan bo'lsang, ikkita qozon qo'shib berilgan ekan. Uni shuning uchun inam bilan o'tamga aytaman dedim. Ikkita qozon qo'shib berishadi dedim. Desam, keyin nima bo'ladi? Siz mendan nima so'raysiz dedi. Men aytdimki, Toshkentdan dedim, ikki xonali uy olib berasan dedim. Xon saroydan. Keyin Toshkentda eng oldi birinchi chiqqan mashinani mindirasan dedim. Keyin so'ragan paytim pullarni menga berasan dedim. Kiyinaman desam dedim, kiyintirasan dedim. Agar shu narsalarga rozi bo'lsang, men shu o'zimni ham ikkita qozonimni ham beraman desam. Men o'ylab ko'rib kelaman dedi. Kelamiki? Yo'q, kelmasmiki? Nima qilayim? Erga tegayimmiki? Tegmayimmiki?